Diqqat, 26 yoshli qiz qidirilmoqda. Toshkent shahar Olmazor tumanida yashovchi 26 yoshli qiz joriy yilning 6 avgust kuni uydan chiqib ketib, bedarak yo'qoldi. Tumanning Shifokor mahallasi 8-uy 59-xonadonda yashagan 26 yoshli Iskandarova Mehribonu To'xtasin qizi 6 avgust kuni taxminan soat 8:30 da uydan chiqib ketib, qaytib kelmagan. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, u Chilonzor tumani S mavzesidagi kosmetologiya salonida bo'lgan. Qiz soat 10:30 da salondan chiqib, yo'l tarafga ketganligi tashqi kuzatuv kameralarida qayd etilgan. Belgilari: bo'yi 160 cm, ko'zi qora, sochi uzun va to'q jigarrang. Egnidagi kiyimi havo rang ko'ylak va jinsi shim, qaymoq rangli makasima. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'qolgan qizni izlashda yordam berishni va ma'lumotlarni ichki ishlar bo'limlariga xabar berishni so'ragan. Tashqi ishlar vazirligi Abdulaziz Kamilov mehnat migrantlari haqida: migrant bo'lish oson emas. Bu ashaddiy sinov. Migrantlar muammolarini aysberg singari ko'zga ko'ringan qismini muhokama qilyapmiz. Bu muammoni hal qilish uchun kompleks yondashuv bo'lishi kerak. Chet elda sarson bo'lib yurgan vatandoshimizni to'xtatib, vatanga qaytasanmi deb so'rasangiz, qaytaman. Halol mehnat bilan daromad topib, oilamni boqaman. Agar shuni ta'minlab bersanglar, hozir qaytaman. Bu yerda yashash oson emas deydi. Migrantlarga yordam berish bo'yicha keng ko'lamli davlat dasturi bo'lishi kerak. Chet eldagi yurtdoshlarimizni migrant deyishga til bormaydi. Albatta ularning orasida har xili bor, lekin ko'pchiligi vatanparvar, yurtini sevadi. Bugun desangiz, bugun qaytishga tayyor. Biz sharoitlarni yaratib berishimiz kerak. Vatandoshlarimizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz, lekin muammolarimiz ham yo'q emas. Moskva okrugidagi konsulxonada 4 nafar xodim ishlaydi. Ular 1,7 million kishiga xizmat ko'rsatishi kerak. Shuning uchun ham konsul javob bermadi degan e'tiroz bor. Konsulxonaga hujum qilamiz, o't qo'yamiz, konsulni osamiz degan gaplar ham bo'ldi. Konsullik xodimlari qayerda muammo bo'lsa, darhol yetib borishga harakat qilyapti. Fuqarolarimiz taqdirini yengillashtiradigan qator hujjatlarni tayyorlagan edik. Rossiya bilan birlikda hujjatlarni imzolamoqchi bo'lgan edik, lekin ular qabul qilmadi. Juda ko'p nozik tomonlar bor. Buni ham o'ylaymanki, senatorlarimiz bilishi kerak. Ular aytayaptiki, to'g'ri yozilgan yaxshi shartnoma. Shartnomani nima qilasiz? Mana, Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga to'liq a'zo bo'lib kiringlar. Hech qanaqa shartnoma kerak bo'lmaydi. Ana shunda hamma muammolar o'z yo'li bilan hal bo'lib ketadi. Endi Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi singari institutlarning ko'plab salbiy, ijobiy taraflari bor. O'rganib qadam tashlash kerak. Lekin shunaqa muammolar kun tartibida bor. Rossiyaning virusga qarshi vaksinasi dunyoda birinchi bo'lib ro'yxatga olinadi. Virusga qarshi vaksinatsiya dastlabki bosqichda tibbiyot xodimlari va mamlakatning keksa yoshdagi aholisiga qilinadi, deb xabar qildi Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari Oleg Gridnev. Gamaleya markazida ishlab chiqarilgan vaksina 12 avgustda ro'yxatdan o'tkaziladi. Hozirda oxirgi 3-bosqich ustida ish olib borilmoqda. Uning sinovlari o'ta muhim. Biz vaksina xavfsiz ekanligiga ishonch hosil qilishimiz kerak. Birinchi galda tibbiyot xodimlari va keksa yoshdagi kishilar vaksinatsiya qilinadi, deb aytgan Gridnev Ufada Onkomarkaz korpusi ochilishi marosimida jurnalistlarga. Gridnevning aytishicha, preparatning samaradorligiga aholida ommaviy immunitet shakllanganiga qarab baho berish mumkin bo'ladi. Transport vazirligi turoperatorlar tomonidan tashkil etilayotgan charter reyslar nega qimmat ekanini tushuntirdi. Transport vazirligi ma'lum qilishicha, virus pandemiyasi tufayli bugungi kunda davlatlar o'rtasidagi muntazam aviaqatnovlar to'xtatilgan. Xorijdagi fuqarolarni vatanga olib kelish uchun esa Respublika maxsus komissiyasi tomonidan tasdiqlangan parvozlar jadvaliga muvofiq repatriatsion reyslar tashkil etilmoqda. Shuningdek, Respublika maxsus komissiyasining 2020-yil 7-iyuldagi 33-son bayoniga muvofiq virus pandemiyasi davrida O'zbekiston Respublikasiga yo'lovchi tashish bo'yicha xalqaro aviatashuvlarni tashkil etish to'g'risida vaqtinchalik tartib tasdiqlangan. Mazkur tartibga muvofiq karantin davrini faqatgina mehmonxonalarda o'tkazish sharti bilan turoperatorlar yoki aviakompaniyalarning murojaatiga asosan O'zbekiston fuqarolari va O'zbekistonda doimiy yashash joyiga ega bo'lgan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni sanitariya epidemiologiya talablariga qat'iy rioya qilgan holda
oldindan fuqarolarni mehmonxonagacha kuzatuv va mehmonxonada joylashtirish xizmatlarini tashkil qilish hisobiga respublikaning barcha xalqaro aeroportlari orqali yetkazib kelish bo'yicha charter qatnovlarini tashkil qilishga ruxsat berilgan. Bunday tijoriy parvozlarning amalga oshirilishi ham maxsus komissiya bilan kelishilgan holda amalga oshiriladi. Bunda Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi turoperatorlar tomonidan mamlakatga olib kelinayotgan yo'lovchilarning karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda mehmonxonaga joylashtirilishini to'liq nazorat qiladi. Turoperatorlar tomonidan aeroport va chegara o'tkazish punktlari orqali tashkil qilinayotgan tashish va 10 kunlik karantinga joylashtirish xizmatlari uchun to'lovlar oldindan kelishilishi belgilangan. Turoperatorlar va aviakompaniyalar tomonidan tashkil etilayotgan charter qatnovlarining maxsus komissiya tomonidan tasdiqlangan parvozlar jadvaliga muvofiq tashkil etilayotgan repatriatsion reyslarga aloqasi yo'q. Turoperatorlar va aviakompaniyalar tomonidan tashkil etilayotgan charter reyslarini nisbatan qimmatligi quyidagi omillar bilan bog'liq. Qatnov amalga oshirilayotgan davlatning talabi bilan aksariyat hollarda parvozning bir tomonga bo'sh, yo'lovchilarsiz amalga oshirilayotgani, samolyotlarning ijara puli, yo'nalish masofasi va nechta davlatlar havo kenglik hududlaridan uchib o'tishi, aeronavigatsion xizmatlar, aeroport yerusti xizmatlari va yig'imlari, olib kelingan yo'lovchilarni aeroport hududidan mehmonxonaga transportda yetkazib qo'yish, mehmonxonada karantin qoidalariga rioya etgan holda bo'lishni nazorat qilishni tashkil etish, tibbiy va sanitariya xizmati xarajatlari, PCR test sinovlarini olish qiymati va boshqa moliyaviy xarajatlar. Xorijdan qaytayotgan fuqarolar shaxsiy foydalanish uchun qancha miqdorda dori vositalarini olib kirishi mumkin? Savol: xorijdan charter reyslar orqali kirib kelayotgan fuqarolar o'zlari bilan shaxsiy foydalanishi uchun qancha miqdorda dori vositalari va tibbiy buyumlarni olib kirishi mumkin? Javob: Vazirlar Mahkamasining 2016-yil 8-iyundagi 191-son dori vositalari va tibbiy buyumlarni jismoniy shaxslar tomonidan shaxsiy foydalanish uchun olib kirish hamda olib chiqish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qaroriga muvofiq yashash yoki bo'lish mamlakati tibbiyot muassasasi tomonidan berilgan hujjat taqdim etilmasdan quyidagilar jismoniy shaxslar tomonidan shaxsiy foydalanish uchun olib o'tilishi mumkin. Turli nomdagi 10 tagacha dori preparatlaridan iborat dori vositalari va ularning har biri uchun 5 o'ramdan ortiq bo'lmagan dori vositalari, 5 birlikdan ortiq bo'lmagan tibbiy buyumlar. Bunda bir o'ramda qattiq tabletkalar, drajellar, granulalar, kukunlar, kapsulalar, dori shakllari uchun 100 birlikdan ortiq emas. Eritma tayyorlash uchun qo'llaniladigan kukunlar uchun 500 gramdan ortiq emas. Granula shaklidagi gomeopatik dori vositalari uchun 50 gramdan ortiq emas. Infuzion eritmalar va oral og'iz orqali qo'llaniladigan eritmalar uchun 500 ml dan ortiq emas. Inyeksiyalar uchun eritmalar 10 ampuladan yoki 10 flakondan ortiq emas. Tashqi dorilar uchun 200 ml dan yoki 200 gramdan ortiq emas. Dori vositalari va tibbiy buyumlar ishlab chiqaruvchining o'ramida bo'lishi kerak. Dori vositalarini yuqorida ko'rsatilganidan ortiq miqdorda olib kirish va olib chiqishda jismoniy shaxslar bojxona organlariga bo'lish yoki yashash mamlakatining tibbiyot muassasasidan uning shaxsiy foydalanishi uchun mo'ljallangan dori vositasining nomini, uning dorivor shaklini va davolash kursiga tavsiya qilingan miqdorini ko'rsatgan holda muayyan jismoniy shaxsga berilgan hujjatni taqdim etadilar. Xalqaro qatnaydigan dengiz kemalarida, samolyotlarda, tibbiy dorilar qutichasida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning cheklangan miqdorini olib kirish va olib chiqish tegishli transport vositalari ro'yxatdan o'tkazilgan davlatning qonun hujjatlarida belgilangan nazorat choralariga rioya etilgan holda litsenziyasiz amalga oshiriladi. UzAuto Motors 100% O'zavtosanoat aksionerlik jamiyatiga tegishli ekanini tan oldi. UzAuto Motors deputat Rasul Kusherbayevning bayonotiga raddiya bera turib, UzAuto Motors 100% O'zavtosanoatga tegishli ekanini tan olib o'tgan. UzAuto Motors aksionerlik jamiyati Avtosanoat Investning muassasasi emas va hech qachon bo'lmagan ham. Bu kompaniya 100% O'zavtosanoatga tegishli, deyiladi raddiyada. O'zavtosanoat aslida mashinasozlik sohasidagi barcha kompaniyalarga birdek imkoniyat yaratadigan maydon bo'lishi kerak. Kimgadir yon bosib yoki kim uchundir ko'proq imtiyoz beradigan emas.
UzAvtosanoat 100% UzAuto Motors aksiyasiga egaligi mayli, lekin uni hammaga oshkor qilib, obro'ni tushirishdan nima naf? Masalan, Xalq ta'limi vazirligi faqat bir maktabni targ'ib qiladi va bolalarni faqat unda o'qitish kerakligini uqtiradi. Yoki bandlik va mehnat munosabatlari vazirligini olaylik. Ular faqat bitta bandlik agentligini tan oladi va faqat uning xizmatlaridan foydalanishni tavsiya etadi. UzAuto Motors va UzAvtosanoat holati ham xuddi shunday. Ya'ni UzAvtosanoat mashina ishlab chiqaradigan barcha kompaniyalarga birdek munosabatda bo'lib, bir xil sharoit yaratishi kerak. Faqat UzAuto Motors mashinasini tiqishtirish yuqoridagi holatga o'xshaydi. UzAuto Motors deputat Rasul Kusherbayevni tekshiruv yakunini kutmay, alohida talqinlarni aniqlangan fakt o'laroq ko'rsatganlikda ayblagan. Kompaniyaning fikricha, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasining pozitsiyasini e'lon qilish qo'mita matbuot xizmatining vakolati doirasidagi ish. Shuningdek, UzAuto Motors monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi qo'zg'atgan ish aynan deputat so'rovidan keyin emas, balki ancha oldin boshlanganini alohida ta'kidlagan.